Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan Termiz shahrida joylashgan Ayrton Frizon jahon bozoriga tashrif buyurdik. Bugun barcha tadbirkorlarni qiziqtirgan savollarga sotuv bo'limidan javob olamiz va qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom, rahmat. Ayrton Frizon sotuv bo'limi boshlig'i Sanjar Sodiq bilan intervyu olamiz. Assalomu alaykum Sanjar aka. Va alaykum assalom. Ko'chaga xush kelibsiz. Ayrton sotuv ofisiga. Rahmat. Rahmat. Aka, bizga hudud haqida tushuncha bersangiz. Bo'l. Birinchi maketdan tushuntirib, to'liqroq informatsiya berib o'taman. Ko'rib turganingizdek, Ayrton Frizon 26 gektarda joylashgan. Bizda yana qo'shimcha shunaqa logistika qismi bizga avtoturargoh qo'shganmiz 10,5 gektar maydonda. Ya'ni bizning zonadan tashqarisida katta yuk mashinalarini turargohi, avtoturargoh hisoblanadi. Bizda yana unga qo'shimcha qilib shoferlar uchun qulaylik yaratilgan, haydovchilar uchun namozxona, tahoratxona, oshxona, dam olish xonalari mavjud. Hozirda shu to'liq tayyor ishchi faoliyatda turibdi. Demak, bundan tashqarida u. Mana bizani qismimizda bo'lsa, 26 gektarimizda bo'lsa, bu yoqda 10,5 gektarda tashqarida turibdi. Tushunarli. Ayrton Frizonning 3 ta kirish qismi bor, eshigi. Bu yoqda yuk mashinalar kirish chiqish qismi, bu yoqdan O'zbekiston fuqarolar kirish chiqish eshigi, bu yoqdan Afg'oniston fuqarolari yashil koridor kirish chiqish eshigi. Nimaga yashil koridor deyotganim, 15 kun vizasiz mana shu hududdan chiqmagan holatda yura oladi. Afg'oniston fuqarolari. 15 kun bez viza. 15 kun vizasiz rejimda. Ha, tushunarli. Bundan tashqari bizda temir yo'l vetkasi kirgan. Mana shu hududgacha ham, ya'ni poyezdni yo'lidan kiradi, yukini tushiradi, vagondan ortadi, yana chiqib keturadi. Bu yerda kirgan. Bizda savdo nuqtalarimizga keladigan bo'lsa, savdo nuqtalarimiz 4 ta. Hozir bizda faoliyat yuritayotgani 3 tasi. 3 tasi. Ya'ni A blok, B blok, C blok. D blokimiz katlamanda. Endi qurib bitiladi. Xo'p, A blokimizda bizda 33 ming kvadrat metr, 3 etajdan iborat, ya'ni podvol, birinchi etaj, ikkinchi etaj. Podvolimizda 180 ta do'konlarimiz mavjud, ya'ni 25 kvadratdan 78 kvadratgacha bor. Birinchi etajimizda 210 ta do'kon bor, 20 kvadratdan 85 kvadrat metrgacha bor do'konlarimiz. Ikkinchi etajimizda bizda ofislar tushyapti. Ya'ni bizda 1000 kvadrat metrda yarmarka zonasi. Bundan tashqari biz ofisni tushirganmiz, 2700 kvadrat metrda o'quv markazi bor bizda joylashgan. Ya'ni Afg'oniston fuqarolarini 6 oy davomida o'qitish tizimi bor. U faqat afg'on fuqarolari uchun. Afg'oniston 20 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan Afg'oniston fuqarolarini o'qib, biznesdan ta'lim berib, sertifikat berib o'qizadi. Bu A blokimizda do'konlarga keladigan bo'lsa, ularning konsepsiyasi bor. Konsepsiyasiga yarasha bo'lingan, ya'ni 4dan 1 qismida oziq-ovqat qismi, oziq-ovqat do'konlari, yana 4dan yana bir qismida kiyim-kechak qatori, kiyim-kechagi, tekstil, hamma narsa shu yerda sotiladi. Yana 4dan 1 qismida xo'stovar qatorimiz. Bu yog'iga bituviy ximiya, ya'ni atir, kosmetika, parfumeriya, sovun, parashok, pampers hamma shu yerda sotiladi bizda. Podvolda konsepsiyasi o'sha tepaga konsepsiyasi qanaqa bo'lsa, podvol ham bir xil hisoblanadi, bir xil. Undan tashqari B blokimiz ham xuddi shunaqa 33 ming kvadrat metrda qavatdan iborat. Podvolida katta plashatkalar, boshqalar maydonlar bo'lgani uchun biz u yoqni faqat omborxonaga beramiz, skladga. Tushunarli. Birinchi etajimizda bizda do'konlar tushgan, 100 ga yaqin do'kon bor. Hozirgi holatda o'sha ishchi faoliyatda ishlayapti. Bundan tashqari 7 ta aptekamiz, food court zonamiz ham bor. Ya'ni restoran, kafelar, fast foodlar ochilgan, ularning soni 8 ta. Tushunarli. Buni ham konsepsiyasi qanaqa desangiz, misol uchun bu yoqda food court zona, bu yoqda apteka tushgan, dorixonalar, bu yoqda bizda hozirchalik mebel qismida bo'lganmiz, 4dan 1 qismini. Bu yoq chastimizda bizda qurilish mollari sotiladigan joy. Qurilish mollari, 4dan 1 qismi. Yana bitta 4dan 1 qismida bu yerda avtomobil sozlik, velosiped, skuter, mashina zapchaslari sotiladi. Akkumulyator, misol uchun Jizzax akkumulyatori ham kirgan, ochgan. Bu yog'imizda bituviy texnika, ya'ni maishiy texnikalar sotadigan qatori bo'lgan. Tashqari litsoy chastimizda B blokda showroomlarimiz aslida. Ikkinchi etajiga keladigan bo'lsa, biza teng yarmi deb, ya'ni 5080 kvadrat metrda Lucento tilla zavodimiz bor, zargarlik buyumlari ishlab chiqaradi. Zavod. Zavodimiz bor. 2700 kvadratda aqualighting, ya'ni lampochka ishlab chiqaradigan zavodimiz o'sha
ishchi faoliyatida. Bundan tashqari bizda 2300 kvadrat bo'sh maydon bor. Uni biz tekstil ishlab chiqarish yoki mayda ishlab chiqarishni investor qilamiz. Investor bo'lsa ishlab chiqarish tepaga ko'chirish bor. S blokimizga keladigan bo'lsa, S blokimizni hozirchalik 2,5 kvadrat metrda bizda Inbazar joylashgan. 183 kvadrat metrda Fedab joylashgan. O'sha ishlayapti, ishchi faoliyatda. Bu yoqda servis nuqtalarimiz. Ha, bu yoq servis. Servis nuqtalarimiz bizda restoran. Ya'ni Meros milliy restoranimiz bor. O'zbek milliy taomlarni qilishadi. Bundan tashqari Ramiz restoranimiz bor. Turk restorani. Turk ovqatlarini qiladi. Akfa Medline klinikamiz. 70 ta palatasi bor. Operatsiya, reanimatsiya, MRT, MSKT hamma jihozlangan. Hozirgi holatda ham kuniga kamida bir 500 ta, 600 ta Afg'oniston fuqarosini qabul qilyapti. Yaxshi. Tashqi operatsiyalar ham bo'lyapti, уже boshlangan. Hilton Garden Inn 400 mehmonxonamizda ko'rib turganingizdek bu zani qurib bitkazilgan. Hozirda teng yarmi ichki internet bitgan holatda ishlayapti. 98 ta nomeri bor. 94 ta standart, 4 ta lyuks xonamiz bor. Bizda Hilton Garden Inn 400 mehmonxonamizda trenajyorniy zali, miting zallari, restorani уже ertalabki zavtraki, obed, ujinigacha ham ishlayapti hozir to'liq holatda. Hostelimiz, hozir bizda hostelimiz 2 ta qavatda ishlayapti, ya'ni birinchi, ikkinchi qavati. Pastida katta namozxonalari bor. Birinchi, ikkinchi qavatida hozirgi holatda Afg'onistondan kelib do'konchilar, qatnaydigan boshqalar, tadbirkorlar shu yerda joylashib, anaqa qilishadi. Bu nimaga hostel deyotganim sababi u arzonroq. Garden Inndan arzonroq narx. Bizda 2 ta terminalimiz bor. Omborxonamiz, 2 ta katta omborxonamiz. Bundan tashqari bojxona joylashgan. Bu yoqda deklaratsiyangiz, karantin xodimlari ham bor. O'sha yerda o'zi yuk olib kirdi, misol uchun, sразу shu yerda dokumentatsiyasi, deklaratsiya GTD qildirilib, kiradi va chiqib ketadi. Bundan tashqari xolodilniy sekretimiz ham bor. Ya'ni hozirgi paytda Pokistondan mandarin, mana shunday narsalar saqlanyapti u yerda. O'zi hammasi ishlab turibdi. Hamma narsasi ishlayapti. Bu yog'imiz yong'in xavfsizligi pожарный depo. Bu yoqda futbolniy polya bilan baskenniy polya qurib bitkazilgan. O'zi ish faoliyati shu tayyor bitkazilgan qurilma. Paket bo'yicha shu savollaringiz bo'lsa bersangiz. Misol uchun bu yerda hozir imtiyozlar qanday bo'lyapti? Misol uchun hozir biznesmenlar bu yerdan sizdan do'kon olish. Xo'p, bizda biznesmenlar imtiyoz olishgani bu O'zbekiston hududida birinchi ochilgan frizona bo'lgani uchun hozir yana darabotka qilyapmiz bu proyektda. Bu yoqda aytishim mumkin. Eksport bu yerda olib kirilib sotilgan narsa eksport maqomini oladi. Ya'ni ishlab chiqaruvchilar, boshqalar eksport hisobida sotadi bu yerda. Unda nimadan yutadi desangiz, molini rasnamoshka qilmagan holatda to'g'ri sotadi bu yoqqa. Ya'ni 12% NDS to'lamaydi. NDSlardan ozod. NDSdan ozod. Sotilgan tovardan 12% qo'shilgan qiymat solig'i qaytadi. Shu yerga NDS. Tushunarli. Ishlab chiqaruvchiga, sotgan firmaga qaytadi. Tushunarli. Soliqdan keladigan bo'lsa, faqat xos soliqda foyda solig'i bor bo'ldi. NDS solig'idan ozod bu hudud. Joylashgan hududimiz haqida ham bir joylashgan hududimizga keladigan bo'lsa, bu bizada Aeroton Free zonasi, O'zbekiston Respublikasi, Surxondaryo viloyati, Termiz tumanida Afg'onistonga 500 metr chegaradosh hududda joylashgan. Ko'prigiga 500 metr yaqinlikda joylashgan bizaniki. Hayraton ko'prigi. Hayraton ko'prigiga joylashgan. Sanjar aka, bu sotuv bo'limida qancha xodim ishlaydi va bizda hozirgi holatda 6 ta xodim ishlaydi. Hayraton sotuv ofisida. Tanishtirib o'tsangiz. Tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bizda Marvina monitoring menejeri, bizda Behruz sotuv menejeri. Bu yoq tarafimizda Rozabek sotuv bo'limi menejeri, Bobur monitoring menejeri. Bizda ichkarida buxgalter bor edi, ketib qolganlar bankka. Tushunarli. Resepsiyon Fatima bizda. Mana, Amjadlik Fatima resepsiyon. Sizga rahmat kattakon. Hozircha bu yerdagi savol-javoblar tugadi. Endi studiyaga borsak, qolgan savollarni berardim. Rahmat hammaga. Yana bir bor assalomu alaykum kuzatuvchilar. Siz bizni qiziqtirgan ba'zi savollarga Sanjar akadan endi javob olamiz. Sanjar aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir bor to'jaga. Rahmat. Aka, mana bugun shu yerda turgan ekanmiz. Ba'zi savollar, misol uchun umumiy xalqni ham, keyin tadbirkorlarni ham ko'p qiziqtiryapti. O'shandan savollarga tayyormisiz? Tayyorman. Birinchi savolimiz
Mijozlar bilan qanday muloqot qilinadi va qaysi tillarda? Bizda mijozlar bilan telefon orqali ham, kelganda ham gaplashib bosh qilinadi. Tillariga keladigan bo'lsa, Dari Pushtu tilida, Ro'zibek boy tanishib o'tgandek, Ro'zibek menejerimiz Dari Pushtu tilida Afg'oniston fuqarolari bilan Dari Pushtu tilida gaplashadi. Bobir rus tilida gaplashib, ana qiladi. Behruz ingliz tilida tushuntirib, tarjima qilib gaplashadi. Demak, muammo bo'lmaydi Yo'q, tillarda. muammo bo'lmaydi. O'zbekchada o'zlarini ona tilimizni tushuntirib beradi. Tushunarli. Ikkinchi savolimiz, mijozlardan eng ko'p keladigan savollar turlari. Xo'p, mijozlardan eng ko'p keladigan savol turlari endi biz o'zi O'zbekiston tadbirkorlariga keladigani nima yaxshi narsa ketyapti deyishadi. To'g'risi. Nima yaxshi ketyapti, lekin bizda hozir krupniy o'zi ishlab chiqaruvchilar o'zi olib kelib mana bunaqa narsa ishlab chiqaraman deb berishadi. Biz o'shanga qarab joy ajratib, do'kon berib, joylashtirib ijara shartnomasi tuzamiz. Lekin yana bitta keladigan narsasi bor, savollari, boshqalari. Ya'ni bojxonada olib kirish to'lovlari. Qanaqa shart-sharoitida rasm-o'shga qilinadimi yoki qanaqa olib kiriladi deb qilishadi. Sotilgan tovar Afg'oniston fuqarolari qanaqa olib chiqib ketadi deymiz. Biz unga qanaqa javob beramiz desa, misol uchun yuk urdi O'zbekiston tadbirkori bu yerdan ijara shartnoma tuzdi. Shu asosida bizlarning bojxona postimizga yuki orqa kirib keladi. Yuk mashinada kirib kelganda deklaratsiya GTD qildiriladi, olib kirilgan tovariga shu orqali bu yoqqa kirib kelinadi. To'lovi bor, to'lovi ham 1 millionga yaqin. 1 million so'mga yaqin. Ya'ni bu rasm-o'shga bo'lmay kiradi. Deklaratsiya GTD qildirilgani uchun deklaratsiyaga boshqalarga to'lovi bor. Shuni hisobga olib 1 million plus minus ham ketadi. Undan tashqari olib kiriladi. Afg'oniston fuqarosiga sotayotganda, aniq qilayotganda tovarni beradi, kassiya apparatdan chekini beradi, bo'ldi. O'zi olib chiqib keturadi. Ya'ni u yoq tarafga yana rasm-o'shga qilib boshqa narsa yo'q. Ya'ni bizning tadbirkor shunaqa qulaylik borki, olib kiradi rasm-o'shkasi, sotadi rasm-o'shkasi. Eksport maqomiga ega bo'ladi. Boyga aytib o'tganimdek. Uchinchi savolimiz, mijozlarga xizmat ko'rsatish qanday yondashuvlar muhim deb o'ylaysiz? Xo'p, mijozlarga hozirgi paytda yondashuvlar qanaqadir imkoniyatlar bergan yaxshiroq. Chunki bizlarniki yangi ochilgan joy ham Frizona O'zbekiston bo'yicha birinchi Frizona bo'lgani uchun biz ularga qanaqadir qulaylik berishimiz kerak. Ya'ni Afg'oniston tadbirkorlariga ham, O'zbekiston tadbirkorlariga ham. Ularga qanaqa yondashuv o'tsangiz, bizda misol uchun qanaqadir skidkalar anaqalar qilib beramiz. Bundan tashqari oylik ligotalarimiz ham bo'lgan. Hozirgi holatda yo'q lekin. Hozir yo'q. Hozirgi holatda yo'q. Oldin qanaqa bo'lgan? 2 oy ligotniy period berilgan. Bu ligotniy period nimaga desangiz, 2 oy ijara pulini to'lamay ishlatishadi tekinga. 3-oydan to'lov boshlanadi. Tushunarli. To'rtinchi savolimiz, mijozlarning talablariga ko'ra qaysi turdagi do'konlar tushmoqda? Mijozlarnikida o'zi O'zbekistonda aslida oziq-ovqat narsasida ko'p tushadi. O'zbekiston tadbirkorlar tarafidan. O'zi bundoq aniq qilsa ham oziq-ovqat. Kimdir misol uchun kefir ishlab chiqaradi, kimdir pishiruv, kimdir konfet, kolbasa, go'sht, tovuq, tuxum, hozirgi paytda aktualniy narsalar. Shular bo'lgani uchun aslida oziq-ovqat anaqasiga tushyapti O'zbekiston tadbirkorlaridan. Afg'oniston tadbirkorlaridan keladigan bo'lsa, bular o'zida ishlab chiqaradigan Afg'oniston qozoni, chinnalari, qo'lda to'qiladigan gilamlari, cho'ponlari bor ekan. Kiyim-kechak bilan xo'sh-savarga sipros kattalar Afg'oniston tadbirkorlarida. Mijozlardan shunaqa anaqalar tushadi. Qiziqishayotgani shu. Keyingi savolimiz, savdo jarayonida eng katta qiyinchiliklar nimalardan iborat va ularni qanday hal qilasiz? Xo'p, bizda mana boya tanishtirib o'tdim. Savdo jarayonida eng qiyin narsa nima desangiz, misol uchun ijara shartnoma tuzib bo'ldingiz. Ijara shartnoma tuzguncha to'g'rida etapi bor. Tadbirkorlar, ya'ni qanaqa keladi ijara shartnoma tuzish protsessi qanaqa bo'ladi? Men to'liqroq qilib tushuntirib bera qolay. Misol uchun ijara shartnoma qilish uchun tadbirkor keldi. Ular so'raydi, nima dokument kerak? Ya'ni nima hujjat kerak? Firmaning guvohnomasi yoki firmasi bo'lmasa, bizda yagona darcha faoliyat yurityapti. Undan tashqari ikkita bank bor. O'z milliy bank va o'z sanoat qurish bank filiallari bor bu yerda. Shu yerdan ham ishlarga hal bo'lib ketadi. Yagona darchaga ham Termiz shahriga chiqish shart emas, shu hududda o'zida bor. Yagona darchadan firma ochsa ham bo'ladi. Ya'ni bitta pasport evaziga. Bu ham ma'lumot o'rnida aytib ketganim yaxshi. Shunday obunachilarga.
Misol uchun firmasi bor odam keldi, firmasini tuzdi, berdi dokumentini, ya'ni guvohnoma, bank rekviziti, direktor o'zi pasport pechati bilan keldi, tuzildi. Bundan tashqari bizda onlayn shartnoma ham qila olamiz, ijaraga tiqib beramiz. Ijaradan ham shartnoma tuzib, jo'natib qilib bera olamiz. O'sha tuzgandan keyin bo'ldi, o'sha olib kirib ishlatish kerak. Shunday. Ya'ni o'sha period bizda qiyin edi. Misol uchun bizda Surxondaryo viloyatida joylashgani uchun ko'pchilik vodiydan keladi, Toshkentdan keladi, yuk yig'guncha periodi bor. To bizni bu yerda infrastrukturasini yurgizib olish uchun do'konlarni ham, ya'ni boya aytdim, monitoring bo'limi o'zi nimaga kerak degan savolda, monitoring menejeri ikkitamanda, Marvina bilan Bobur. Ular nima qilishadi? Bobur kiradi, shu do'kon shartnomasida yukini olib kelishini kontrol qilib, tezroq do'konni ochib ishlatishiga qaraydi. Undan tashqari bizda ijara to'lovlarini qabul qilish protsesslarida hozirgi holatda yaxshiroq, oldingi holatga qaraganda. Ijara to'lovlari sal muammo bo'lardi, boshqa bo'lardi, o'shalar bo'yicha sal muammo edi, yo'q, hozir Allohga shukr, yaxshi joyga tushib ketdi. Tushunarli. O'sha to'lovlarda do'kon ochib ishlatishda bizda asosiy qiyin protsess kechadi. Demak, misol uchun hozir o'zini, misol uchun bu frizonadan tashqari aytaylik Termizda do'koni bo'lsa, shartnoma bor, misol uchun o'zini firmasi bo'lsa, bu yerda ham kelib davom ettirib keta oladi. Davom ettirib ketsa bo'ladi. Istisno tariqasida, ya'ni aytib o'tganim ham yaxshi. Bu yerda yuridik adresi bu yerda bo'lgani yaxshi firma. Yuridik manzili nimaga desak, bizda prezidentimizning, O'zbekiston Respublikasi prezidentimizning qarorlari 176-sonli qarorlarda yozib o'tilgan, markaz ishtirokchisi degan guvohnoma berilishi kerak. Shuning uchun ham bu yerda yur adresi bo'lsa, ligotaligi anchilinadi, guvohnoma beriladi, markaz ishtirokchisi degan guvohnoma beriladi. Yuridik manzili bu yerda bo'lgani. Hozirgi paytda investitsiya vazirligi talabi shunaqa bo'lyapti. Undan tashqari soliq qo'mitasi ham yurgasi bu yerda bo'lsa, kassiya apparati bu yoqdan registratsiya bo'lgan bo'lsa, 12% indeks nazoratiga qarashib qilib beryapti. Ya'ni uchoti olib borishi osonroq bo'ladi ularga. O'ziga ham ish protsessi tezlashadi. Bojxonaga ham xuddi shunaqa narsa. Tushunarli. Keyingi savolimiz, bozorni o'rganish va raqobatbardoshlikni oshirish uchun qanday usullardan foydalanish mumkin? Hozirgi holatda bizda Afg'oniston bozorida o'rganishlar maqsadida nimaga desa bo'ladi? Oziq-ovqat, har xil turdagi oziq-ovqat qilib, assortimentlarni ko'paytirib olgan yaxshiroq. Tekstil sohasida ham shu, oziq-ovqat sohasida ham shu, bizning bozor, ya'ni Ayrton Free zonasidagi bozorda shunaqa qilgan yaxshiroq. Chunki har xil turdagi mahsulotlar, ya'ni assortiment bo'lsa, Afg'oniston fuqarolarida o'zi tanlab, anaqa qilib olib chiqib ketyapti. Misol uchun ularga xushsavar, meni fikrim, xushsavar sohasi o'zida yetarli. Chinnisi, boshqasi, qozoni, plastmassa narsalari, boshqalari yetarli. Kiyim-kechasi ham milliy libosi bor. O'shaning uchun tekstil sohasida yosh bolalar kiyim, material, yana nimadirlar qiziqroq tuyuladi. Oziq-ovqat kundaligi Afg'oniston fuqarosi oziq-ovqatda olib chiqib ketadi. Tushunarli. Demak, misol uchun hozir biz ko'rib turgan oziq-ovqat bilan shug'ullanadigan biznesmenlar bu yerga tezroq harakat qilsa bo'lar ekan. Shunaqa. Tushunarli. Keyingi savolimiz, raqobatchilar bilan taqqoslaganda Ayrton Free Zone qanday ustunlikga ega? Keyingi savolimiz, raqobatchilar bilan taqqoslaganda Ayrton Free Zone qanday ustunlikka ega qolgan bozorlardan? Raqobatchilar bilan solishtirganda Ayrton Free Zone bu O'zbekiston hududida birinchi bo'lgani uchun nima desa bo'ladi? Eksport qismida eksportga juda oson yo'l bu. Ya'ni Afg'oniston. Ertaga bizda yana maqsad bor. Bitta Afg'oniston bilan cheklanib qolmay, Pokiston, Karachi porti orqali Xitoy, boshqa dunyolarga chiqish. Chunki suv porti arzonroq yuradi bizda. Ustuvor tarafi shu bo'tdiki, ya'ni eksport qilayotganda, boya aytib o'tganimdek, rasm-o'shga qilmaydi tadbirkorlar bizda. Yana qo'shimcha qiymat solig'i 12% sotmaydi. Yana bitta zo'r qulaylik tarafi import qilinadigan tovarlar bor. Misol uchun bizning O'zbekistonda. O'zbekistonda import qilinadigan tovarlarni, misol uchun Xitoydan olib keladi import tovar. A tochka Xitoyda hisoblaydigan bo'lsa, B tochka bu yoqni beradi. Yana mol rasm o'chkasi bu yoqqa kirim bo'ladi. O'sha taraflari yutib.
Misol uchun hozir aytaylik, Xitoydan bizani misol uchun Qoplonbeyga yoki Yallama postiga ursa, u yerda rasm oshga qilinadi. Tadbirkorlar shunisidan yutyapti. Ya'ni bu yoqdan bizani free zonaga tushiradi, bir free zonadan Afg'oniston, Pokiston, Eronga sota oladi. Shu taraflari plyus. Tushunarli. Raqobatbardoshligida ustuvor tarafi shunaqa deb Qolgan bozorlarda. Albatta. Keyingi savolingizga yangi hamkorlar va mijozlarni jalb qilish uchun qanday yondashuvlar qo'llanilmoqda? Xo'p, bizda yangi mijozlarni jalb qilish uchun hozirgi holatda o'zi dunyo miqyosida ijtimoiy tarmoqlar orqali bizda birinchi o'zi asosiy ijtimoiy tarmoqlar orqali, ya'ni Instagram, Facebook, Telegram, YouTube orqali jalb qilinadi. Bundan tashqari call center markazimiz ham bor. Call center markazimiz orqali ham bo'ladi. Yana bizda raqobatbardoshlikni oshirib, mijozlarni jalb qilish maqsadida yana naqd qilgan joyimiz hokimiyatlar bilan, savdo sanoat palatasi bilan ishlaymiz. Investitsiya vazirligi bilan ham ishlaymiz, ya'ni investor bu yoqqa jalb qilish uchun. Shulardan ma'lumot olib, borib prezentatsiya qilib yoki bu yoqqa chaqirib, o'sha tadbirkorlarni misol uchun aytaylik, Vodiyda, Andijon, Farg'ona, Namangandagi hokimiyatdagi yoki savdo sanoat palatasiga aytsa, o'sha yerda kot yirik tadbirkorlar yoki tadbirkor bu yoqqa qiziqish bildirgan tadbirkorlarni chaqirib, bu yoqda biz prezentatsiya qilib o'tib, o'shani orqali mijoz jalb qila olamiz. Yaxshi. Keyingi savolimiz bu o'zimga ham qiziq edi sal. Hozirda Ayrton Frizon qaysi davlatlar bilan faol hamkorlik qilyapti? Xo'p, Ayrton Frizonimiz hozirgi holatda Qirg'iziston, Belorussiya, Qozog'iston, Tojikiston va Xitoy. Xitoy davlatlarida o'sha tadbirkorlik kelgan, ochib, o'zida ishlab chiqargan tovarlarni sotib, faoliyat yurityapti. O'sha davlatlar bilan hamkorlik qilib, tadbirkorlar kelib, mana qilyapti. Demak, tushunishim bo'yicha hozir o'sha davlat tadbirkorlari o'sha bu yerda do'kon ochib, faoliyat yuritib boshlagan. Faoliyat yurityapti, ishlayapti. Demak, misol uchun hozir tushunishim bo'yicha narxlar bo'yicha narxlar raqobatbardoshligi zo'r. Bizda nimaga desangiz, misol uchun Termiz aholisi ham hozirgi paytda bu yoqqa kelib, o'ziga kerakli mahsulotini boshqasini olib chiqib ketyapti. Nimaga desangiz, arzonroq narx. Narx arzonroq. Demak, misol uchun ustamalar kam. Ha, shunaqa. Minib keladi. Ya'ni 12% endi yo'q deb hisoblaysiz. Shuni hisoblagan arzonroq. Ham misol uchun aytaylik, Xitoy mahsulot deganingiz, Xitoy ham to'g'ri bu yoqqa urib, berib kelgani uchun shunaqa. To'g'ridan to'g'ri kelib, bu yoqqa qiladi. Tushunarli. Yaxshi. Bu bemalol sheda kelib, misol uchun narxlar bilan o'rganib ketsa bo'lar ekan o'sha. Unda ham misol uchun xaridorlar kelib, o'zi uchun qiziqib, narxlarni ko'rib o'rganib ketsa, balkim o'shanda bo'lishadi. Ham birinchi qo'l o'zidan olinadi. Minib ketmas ekanda. Yaxshi. Keyingi savolimiz u ham qiziq savol ekan. Eng ko'p talab qilinadigan mahsulot yoki xizmatlar qaysilar? Xo'p, bizda hozirgi holatda Ayrton Frizon hududimizda xizmatlarga keladigan bo'lsa, bizda servisda qaraydigan bo'lsa, Akfamedlarning klinikamizga. Ya'ni tibbiyot sohasiga ko'proq. Logistika qismida ham mana o'sha sekin-sekin talab oshyapti. Misol uchun mehmonxona sohasida xizmat o'ziga ham bor odam, yo'q emas, restoran ham yaxshi. Restoran. No, eng ko'p miqdori Akfamedlarning klinikamizga bo'ladi talab. Ya'ni Afg'oniston mijozlar ko'p. Mijozlar ko'p. Afg'oniston tarafdan shunaqa bor. Tovarlarga keladigan bo'lsa, yaxshi sotilayotgan tovar, kundalik ishlatilgan tovar desam, birlamchi odamzod kerak bo'lgan tovar desam, menimcha adashmasam kerak. Ularga nima kerak desangiz, misol uchun sovug'da pechka, mana narsalar ketdi. Oziq-ovqat har doim zo'r ketadi. Oziq-ovqat chunki Afg'oniston xalqi olib chiqib ketyapti. Afg'oniston xalqiga kerak shu narsa. Demak, bu yerda misol uchun oziq-ovqat asosiy. Ha. O'zbekiston tarafga Afg'oniston qozoni, xustavar, mana narsalar qiziq. Shunaqa. Tushunarli. To'qilgan gilamlar o'zida shular qiziq. Misol uchun hozir shu savolni davom ettiraveramiz. Akfamedlardan misol uchun sotuvga qiziquvchilar yana bo'lyapti. Misol uchun shuncha kelyapti-ku bu yoqqa. Ha. Buyurgan qiziquvchilar misol sizlarga ochiqdan ochiq aytiladimi yo'qmi narsalar?
yo u ochuvdan ochuv, misol uchun akamelardan kelgan odam birinchi borib o'zini mana Ha, dardi bilan keladi deng. yo dardini u mana misol uchun sizga aytaylik chanqagansiz. Ha, Nima kerak bo'ladi? Suv kerak. suv kerak. Mana siz kasalsiz, birinchi akamelarga borasiz. Akamelardan chiqib bu yoqda dorixonalarimiz bor, dorixonadan dorisini oladi, baribir bozor kirib uyiga nimadir olib ketadi. Chunki ular 700 metr bu yo'l bosib keladi. Yaqin nuqtasi, Hayraton nuqtasi deb oladigan bo'lsa, yaqin nuqtasi 700 metr so ko'prikdan, pasportniy rejimdan o'tib keladi. U bittada bo'ldi shu anaqadan qonatini bu yoqda yana qiziqib ketadi. Ya'ni nimalar bor, nimalar sotilyapti, necha pul narxda, o'ziga talabi bo'lib, loyiq kelgan narsasini oladi, olib chiqib ketadi bu yoq tarafga. Tushunarli. So'nggi savollarimizdan hamkorlik shartnomalari tuzishda nimalarga e'tibor berasiz? Hamkorlik shartnomasida tuzishda bizada o'sha firmani yillik tajribasi. Ya'ni nimaga desangiz, o'sha kattaroq brendli, ya'ni yil stajiga ega bo'lgan ishonchli hamkor bo'lsa menga yaxshiroq. Nimaga desangiz, kirdi ijara shartnomasi tuzdi, ular ertaga bozor yurib ketishiga asosiy richak bo'ladi. Ya'ni bittasi imbazar. Shunday. Odam oqimini olib kirib beradi sizga. Odam oqimini sizga olib kirib beradi. Ya'ni bu yerda ham masalan brendli, taniqli boshqa narsalar olib kirib, ochib boshqa qilsa, o'shalar ham kirib odam o'rgatishiga, potensialniy klient bo'lib qolishiga, ya'ni o'sha hamkorlarimiz ham shu yerda qolishiga yaxshiroq bo'ladi. Ertaga misol uchun, "Voy, men do'kon ochuvdim, 2-3 oydan keyin, yo'q o'rtoq, sal to'g'ri kelmadi, boshqa degandan ko'ra, potensialniy klient menga yaxshiroq." Shunday. Misol uchun bizda hozir men u bilan bu yoqda mayda tadbirkorlarni qilish niyatim ham yo'q. Mayda tadbirkorlar ham Allohga behisob shukr, mana ochilganimizga 7 oy bo'lgan bo'lsa, 7 oydan beri shu yerda qolib, ishlab, kelayotganimiz ancha. Ashli 90% desa ham bo'ladi. Hozirgi holatda o'sha qolishyapti, ishlashyapti. Ko'paysin. Zo'r. Keyingi savolimiz. Eng esda qolar mijoz bilan ishlash tajribangiz qanday bo'lgan? Bizda eng esda qolarlisi hududda deb oladigan bo'lsa, Urgaz deb olaydi. Urgaz bilan bo'lgan. Ularda kelishgan tekstil ishlab chiqarishligi bor ekan. Ya'ni nima bo'lgan, tekstil ishlab chiqarishida просто tekstilga pastga sexga joy qilib naski ishlab chiqarishga olib kelishgan, naskiga do'kon qarashgan, ketishgan. O'shani men nimaga potensialniy klient oldim, o'shani orqasidan Urgaz bizda ochib do'kon ochgan. Ular sohasi ko'pligi Urgaz kelib ochgan. Undan tashqari bizda Samarqand viloyati Urgutda anaqa maishiy texnika ishlab chiqaradigan anaqalar bor ekan. Maishiy texnika ham do'kon olishgan. Ya'ni mana ko'rasiz, bitta odam bo'ldi, 4 ta 5 ta do'kon tashlayapti. Ya'ni bitta tadbirkor o'zi. Shu bilan lekin hozirda bizda ham tadbirkorlar bor, ular ham misol uchun to'g'ri kelib boshqa qilsa, o'zini yana qolgan sohasini olib kirib, yana 5-6 ta olayotgan tadbirkorlarimiz ham bor. Shunday. Tushunarli. Keyingi savolimiz, hududda qancha tadbirkor ish faoliyatini hozirgi holatda hududda 400 ga yaqin O'zbekiston, Afg'oniston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Xitoy qo'shganda 400 ga yaqin tadbirkorlar faoliyat yurityapti. Ijara shartnomasi shu faoliyat yuritib, savdo-sotiqni qilyapti. Hammasi o'zi jarayon. Ha, o'sha ishlab, anaqa qilib, yoki savdo-sotuv qilib o'tirishibdi. Bu yerga kirib, yurmay qolib chiqib ketganlardan tashqari. Yo'q, tashqari. Hozirgi holatda shu. Realni ishlab turgan. Ishlab turganlar shular. Bu yerda mashhur, yana o'zimiz O'zbekiston hududida hamma biladigan qaysi brendlar mavjud? Xo'p, brendlarda desa, katta brendlarimizdan, taniqli brendlardan Imbazar. Uni hamma bilsa kerak. Fedab bor, bizda ovqat sohasi bo'yicha, food court sohasi bo'yicha Fedab bor. Undan tashqari Fendo shirinliklari bor. Fendo shirinliklari, Urgaz gilamlari bor. Premier maishiy texnika ishlab chiqaradigan tadbirkorimiz bor. Artel, Texnopark, ya'ni Aquabuild bor. Fanon
showroomi bor. Akfa va imzo showroomlari bor. Krember mana Isko ham уже kirdi bizga. Krember Isko ham bu yerda do'konini ochib faoliyat qilib savdo sotuv qilyapti. Shu bilan hamma savollarimizga qisqacha to'liq javob oldik degan umidaman. Agarda kimda kim bu yerda berilgan savollardan tashqari savollar bo'lsa, bemalol Ayrton Frizon hududiga tashrif buyurishingiz mumkin. Bundan tashqari call center xizmatimiz ham bor. Agar kelolmaydigan obunachilarimizga bo'ladigan bo'lsa, telefon orqali ham ma'lumot olishlari mumkin. Videoroliklarni ko'rib turgan muxlislarga, ya'ni tadbirkorlarga Ayrton Frizon hududida tadbirkorlik qilishlarini taklif qilib qolamiz. Bugungi podkastimiz shu bilan yakunlanib, sizlarni bu yerga kelishingizni va keyingi darajalarga chiqishingizni tilab qolamiz. Hurmatli biznesmenlar, bu yerda siz eksport maqomini olishingiz va eksport hajmini kengaytirishingiz mumkin. Sizlar bilan bugun Ayrton Frizon sotuv bo'limi rahbari Sodiq Sanjar aka bo'ldi. Sizga kattakon rahmat. Sizlarga ham. Yana sizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyalarda kutib qolamiz. Bizlarga obuna bo'lishni unutmang. Ayrton Frizon sizlar bilan bo'ldi.